assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hammalarni qo'llab quvvatlab turganlaringa barchalarma tashakkur bildiraman mana sog' salomat chiqdik avvalambor surxondaryo viloyati hokimi to'ra abdiyevichga alohida minnatdorchilik bildiraman ikkinchi o'rinda surxondaryo viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'iga tashakkurnoma hamda oli vakillari nomidan tashakkurnoma bildiraman ya'ni termiz surxondaryo viloyati gqb xodimlari termiz shahar jqb xodimlari tomonidan от şey, nima desa bo'ladi zo'r yordam ko'rsatilib olib kelindi hech qanaqa naruchnik, hech qanaqa majburiy keltirish hech qanaqa qamoqqa olish degan narsalar bo'lmadi faqatgina xonalarda 5 mahal 6 mahal pitaniya bilan har zamonda 5 daqiqa 10 daqiqada jqb xodimlari ham e, nima yordam ko'rsatib mukammal su andon bo'lib shirin suhbat bo'lib yordam qilib o'tkazishdi. shu borasida ichki ishlar vaziri po'lat bobojonovga ham alohida minnatdorchilik bildirib o'tamiz shunaqa surxondaryo viloyatida ichki ishlar xodimlarini strukturasini yangilab shunaqa xodimlarni ishga jalb qilib olgani uchun shu insonga ham alohida minnatdorchilik aytib o'tamiz uzr jicha charchash charchash bo'lib qolgan zo'riqish bo'lib qolgan jahon prokuroriga surxondaryo viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'iga boshlig'iga hamda surxondaryo viloyati sudi raisiga alohida minnatdorchilik aytib o'tib qo'yamiz hamda hamkasblarim effekt uz axborot agentligini muxbiri bosh muharriri akmalxon eshonxonov taftish uz axborot agentligini bosh muharriri g'ayrat abir abirayevga hamda fazliddin mehmonov hamkasbimizga alohida minnatdorchilik aytib o'tib qo'yamiz azizlar yana bir narsani e, ko'rsatib o'taman mana bu inson judayam ko'plab yugurib mana bugungi kunni o'zida bugungi kunni o'zida mana yonimizda turib qayerga borsak yonimizda turib hech qanaqa kishandan bu ushuma xodimlari tomonidan keltirildik hech qanaqa tazyiq bosim ruhiy jismoniy kuchlar ishlatilmadi judayam shirin suhbatli vaqtida olib chiqib ovqatlantirib birgalikda yurib olib yurishdi hech qanaqa bosimlar o'tmadi rahmat aytamiz alohida vakillari omad rahmat aka sizga katta imkon qadar biz tashakkurnoma bildiramiz surxondaryo viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'iga shu insonga ham alohida bir qanaqadir bir tabriknoma qanaqadir bir пощрение narsalar bo'ladi imkon qadar agar iloji bo'lsa berishga shu insonga ham beringlar rahmat sizlarga akbar aka yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi assalomu alaykum yaxshimisizlar endi nima deydi ikki kun oldin mana shu kechadan oldin kuni ertalab yo'lga chiqqanman o'zim bilasizlar moshinada rulda kelganman charchaganman haqiqatdan ham bugun kuni bilan mana shu tergov jarayonlari bo'lib o'tdi bu yerga biz eves ham qo'yilmadik hisob shu rasmiyachilik yuzasidan qilindi hamma ishlar faqat viloyat prokuraturasiga borib tergovlar bo'lib o'tdi tergovlar yakun qilinib ish sudga oshirldi va bizani mana shu hozirgi vaqtda ozodlikka qo'yib yuborishdi faqat endi sudga borib <laughs> qatnashishimiz qoldi albatta do'stlar <laughs> qolgan nima deydi hozir <laughs> charchoqman rostdan ham charchaganman tan olishimiz kerak ertalabdan beri tikkayoqda yuribmiz o'shan uchun ham hozir bizni kim qo'llab quvvatlagan bo'lsa o'zbekistonda barcha bloger jurnalistlarga minnatdorchiligimni bildiraman mana shu surxondaryoda barcha organ xodimlariga prokuratura ichki ishlarga hammasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz hech qanaqangi cishlatish e, boshqa tizimni ko'rganimiz yo'q samimiy hamma narsa chiroyli kutib olinib chiroyli hammasi bo'ldi tergov davomida ham ichkarida abedimiz уженz hammasi vaqti vaqti bilan kelib turdi hech qanaqa kamchilik undan bo'lmadi faqat shu mana shu nima e, deydi de, o'zimizni de, e, yurishimiz charchatgan bo'lsa yo'l azobi charchatdi ozroq faqat endi hozir <laughs> yana xudo xohlasa yo'lga chiqib uyga ketishimiz kerak xudo xohlasa yoki dam olib ertaga ketamiz shu do'stlar nima deymiz qo'llab quvvatlagan barchaga mingdan ming rahmat salomat bo'linglar voqealar tafsiloti nasib bo'lsa ertaga yana davom ettiramiz bo'lib o'tgan holatlar bo'yicha yana oydinlik kiritamiz rahmat salomat bo'linglarfeu murlari ayni vaqtda mana shu ivestdan chiqarildi prokuratura bularni ayblov choralarini yengillatib ishni sudga oshirdi haqiqatdan sud ko'riladigan yani ish endi bu yog'i xavotir oladigan darajada emas bizni xatolarimiz bor xat edi haqiqatdan lekin bu jinoyat emas jinoyat qilib muxbirlarimiz jurnalistlarni qamalishi o'zbekiston jurnalistlarini qamalishi bu hozirgi bo'layotgan islohotlarga bir qarshilikda deb hech qachon o'zbekiston jurnalist umuman o'zbekistonda inson zoti qamalmasin и e, har bitta inson hatti harakati uchun har bir o'ylab e, fikrlab o'sha e, har bir qadamini o'ylab bosgani bu albatta yaxshi bu biz uchun ham bir dars bo'ldi lekin biz bundan bir o'zimizga tegishli xulosalarni oldik albatta sud bu jurnalistikadan ommaviy axborot vositalaridan yuqori turuvchi hokimiyat ekanligini bizga qayta qayta aytishdi buni o'zimiz ham yaxshi bilib turibmiz fazlliddin bugun ertalabidi haqiqatdan charchash bo'ldi lekin kun mana yaxshi yangilik bilan tugagani sabab ba'zi charchoqlar <laughs> unutilindi va sizlarni xavotirga qo'yganimiz uchun effekt uz axborot agentligi nomidan kechirim so'raymiz chunki ko'plaringlar xavotir oldinglar uxlamagan balki har xil vaziyat bo'ldi biz ham emotsiyaga berildik ozgina lekin hammasi yaxshi xavotirga o'rin yo'q aziz do'stlar nima bo'lgan taqdirda ham mana hozir jarayon yaxshilik bilan tugadi albatta bu quvonarli bu elyor akam akbar akalar nafaqat bizga hamkasb akalarimizdek bo'lgan insonlar chunki bir kunmi ikki kunmi qancha bo'lsa ham birgalikda faoliyat yuritdik o'ylaymizki bu eng achinarli narsa shuki albatta ularni kirganida oila a'zolarining xavotirlari bu albatta tasavvur qilib bo'lmaydigan narsa eng achinarli bo'ldi bo'ldi gapirdi gapirveray haqiqatdan ham yana bir marta ta'kidlab o'tamiz o'zbekistonda siyosat zo'r prezidentimiz olib borayotgan islohotlarni qo'llab quvvatlab ba'zi bir odamlar gapiga ishonmasdan haligi nima deydi fitnalarga ishonib umidsiz bo'lmang haqiqatdan ham <laughs> prezidentimiz aytganidek bloger jurnalistlarni faqat halol bloger jurnalistlar qo'llab quvvatlayman deganini bugun mana shogird bo'lyapmiz ya'ni hech kim aybdor deb hech kimi biz aytolmaymiz lekin aybsiz biz ham deb aytolmaymiz buni baho beruvchi sudlar bor sud e, oliy sud raisidan shu narsani iltimos qilib qolamizki e, bizga nisbatan e, kelajakda qo'llanadigan qarorlaringiz yo bo'lmasam chiqaradigan e, hukmlaringizda Adolat. bizni adolatlimiz va biz qilgan xatoni e, kattalashtirmasligimiz biz o'zimiz e, bu narsadan ibrat oldik shu narsa bo'lgani ham bir tomondan <laughs> yaxshi lekin haqiqatdan ham emotsiyaga berilmaydik haqiqatdan mana prezidentimiz aytgan gapi haq ekan mana hech qanaqa bizga ta'zir taziq hech narsa bo'lgani yo'q mana sizlar bilan yuzlashdik rahmat o'zingizni asrang barchangizga xayrli kech rahmat faziliddin hamid aka rahmat sizlarga mana akbar aka bu yoqda elyor aka bu yoqda chiqishgan mana xavotirga o'rin yo'q xayrli kech yaxshi dam olinglar <laughs> tez orada yana bir yaxshi yangiliklar bilan ko'rishib qolamiz hammalarga rahmat yana bir marta